Assalomu alaykum, hurmatli obuna ishlaymiz, zang kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda yangi mahallada joylashgan 4 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podol 1-chi va 2-chi qavat. Xonalarning soni 6 ta. Hovli tarafdan shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega bo'lgan uy qurilgan. 2 ta yonma-yon qurilgan uy, shundan bittasini video obzorini qilib beramiz. Planirovkasi bir xil zerkanli bo'lib tushgan. Imoratgacha bo'lgan masofada chap taraf va o'ng tarafimizda yashil hudud uchun joylari ajratilgan, gazonli ekilgan va palifli tashalgan. Ko'cha tarafdan hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza va alohida eshik o'rnatilgan, navesi tegida bitta katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Oldi va orqa hovlidan iborat yer uchastkasi, yer uchastkasining o'rtasiga bino qurilgan. Endi uy ichiga kiramiz, planirovkasi va remontlari bilan tanishtirib chiqaman. Bu joyda kattagina hol joylashgan. Holning razmeri koridordan tashqari 5x4 razmerda. Birinchi qavatda hol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. Imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona, krashenli kuxonali garnitur yasatilgan va texnikalar bilan jihozlangan. Panoramali oynalarni oldi hovliga qaragan. Hovli brendiga tegishli bo'lgan texnikalar bilan jihozlab qo'yilgan. Bu joyda zal joylashgan. Mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan zal. Zal razmeri uzunligi 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Demak, bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Bu joydan orqa hovliga chiqiladi. Hozir video davomida orqa hovliga chiqib, bu joylarni ham ko'rsatamiz. Orqa hovlida basen joylashgan va yozgi oshxona. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona bor. 3 tasi yotoqxona va bittasi zal uchun mo'ljallangan. To'g'ridagi xonaga kiramiz. Zal uchun mo'ljallangan xona. Razmeri uzunligi 6 metr va eniga 4 metr. Bu joyda balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinishi. Bu uy joylashgan manzili 3 qahramon postidan 3 km ichkarilikda. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona razmeri uzunligi 6 metr va eniga 3 metr. Har bitta qavatga alohida avtomatikalari yig'ilgan, bir-biriga nagruzka tushmaydi. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu joyda yana bitta yotoqxona joylashgan, alohida ichida o'zining yuvish xonasi bor. Shu xonaga tegishli bo'lgan yuvish xonasi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Razmeri uzunligi 6 metr va eniga 4 metr. Bu xonaga tegishli bo'lgan 2 ta xona bor. Bittasi sanuzel va bittasi garderob uchun mo'ljallangan xona.
Otomobil uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rinishi. Garderob uchun mo'ljallangan joy. Demak, ikkinchi qavatda 3 yotoqxona va 1 zal bo'ldi. 2 yotoqxonaning ichida alohida yuvinish xonasi bor. 2-tasi bolalar uchun ajratilgan yotoqxona va 1-tasi otalar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi. 1-chi qavatda xol oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va 2 sanuzel. Endi bu joyda orqa hovliga chiqamiz. Orqa hovlini ko'rinishi. Kattagina basen, razmeri 5x3, chuqurligi 1 metr 60 sm. Bu joyda navesa tegida yozgi oshxona joylashgan. Bundan tashqari hovli qismi uchun hojatxonasi ham bor. Orqa hovlidan fasad ko'rinishi. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. Imoratni tegi butunlay podvol qilingan. Va 3 xonaga bo'lingan. Bittasi yaxlit xona, mana shu yerda ko'rinishda. Bittasi kotelning uchun ajratilgan va alohida yana 1 xona bor. Vichkalardan tashqari 2 forchkasi bor. Havo yaxshi aylanib turadi va zinani tegida kladovka sifatida foydalanish uchun mana shunaqa joy qilingan. Podvol qismidagi 2 xona. Bittasini lavashni kinetadi, bittasini trenajyorga qo'ysanglar ham ma'qul bo'ladi. Bu joyda kotelni joylashgan 2 dukun turli kotel. Oldida qator ketgan nasoslar va bu joydan pajarni vaqt bor. Oldi hovliga chiqish. Demak, ko'rsatgan joyimizni 3 qahramon postidan 3 km ichkariga kiriladi, Yomg'ozor degan joyda. Yangi mahalla to'rt yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadratni tashkil qiladi. Xonalarning soni 6 3 qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Oldi va orqa hovlidan iborat bo'lgan yer uchastkasi. Yangi qurilgan 2 uy yonma-yon narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqganlar 99 856 70 80 raqamiga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.